Salom do'stlar, hammaga siz bilan Dahshat MMA kanali. Hozirgi videoda UFC MMA olamidagi eng oxirgi xabarlar haqida gaplashamiz. Bitta dahshat like bosing, bu video tarqalishiga yordam bo'ladi. Yangi bu sila kanalimizga obuna bo'linglar. Video AdjinxBet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topuvi janglar matchlarida g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada ssilka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib, promokod joyiga Dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz, eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 2 million 600 ming so'm beriladi. Gilbert Jorge Masvidal un bilan jangni 3 marta rad etgani haqida xabar bergandi. Bugun bo'lsa Masvidal bunga qaltis javob berdi. Uning gaplari: "Yo'q bo'lib ketganim uchun uzr, men kichik ishlar bilan band edim. To'g'ri ishlar qilar edim. Hozir men o'zimga e'tibor bera olaman va bu kichkina latta Gilbertga murojaat qilmoqchiman. Ammo bolakay Gilbert, bugun senga 1 daqiqa ajrataman. Hunter Campbell, buni eshitsang, bu bolaga et. Men noyabrga ham, dekabrga ham, yanvarga ham rozi bo'lmagandim. Menda sud ishlari va boshqa ishlarni qilib yotgandi. Shunga men qachon jang qilishga tayyorligimni bilmagan edim. Ammo hozir menda yaxshi xabarlar. Agar Britaniya turnirida sen yo'q qilishimni xohlasang, bu jangga rozi bo'l. Agar o'yinda bo'lmasang, ovozingni o'chir, chunki sen qo'rqoqsan. Biz ko'chada uchrashsak, sen menga hech narsa qila olmaysan. Biz buni bilamiz. Rasmga tushni so'raysan va aytgan gaplaring hammasi jangni reklama qilish va pay-per-view sotish uchun deb aytasan." deb aytib o'tdi Jorge. Do'stlar, Jorge Gilbertga javob bergan ko'rinadi va endilikda menimcha ularni jangini kutsak kerak. Do'stlar, bu jang sizga qiziqmi? UFC'nin top vay yengil vazni Dustin Poirier bo'lsa, bu paytda rasman aslan Makhachev va Volkanovski jangiga zaxira jangchi bo'lgani haqida gapirib berdi. "Men kecha UFC matchmakerlari bilan gaplashdim va ular menga Volkanovski Makhachev jangida zaxira jangchi bo'lishni taklif qilishdi. Bilasizmi, o'zimdan o'zim vazn tashlash menga yoqmaydi va bu narsaga ham hech qanday kafolat yo'q, ya'ni ulardan kimdir chiqib ketishiga. Men to'g'risini aytaman, bu bolalardan biri jangdan chiqib ketadi deb o'ylamayman. Ular har doim travma oladigan jangchilar emaslar. Hattoki travma olsalar ham jangga chiqadilar, jang qiladilar. Ammo Bobur ham kichkina bo'lsa ham kamarga jang qilish imkoniyati bor. Shunga men ha deb javob berdim. Men bunday imkoniyatni qo'ldan boy beradigan joyda va yoshda emasman. Buni yashirmayman. Men jang qilishim stili shu narsaga talab qiladi. Ha, oila bilan vaqtinchalik ko'rishmasligimga to'g'ri keladi, ammo hozir men kuchim eng cho'qqisidaman. O'zimni hamma vaqtdan ko'ra zo'r his qilmoqdaman. Menda hali ham chempion bo'lishga imkon bor va har bir imkoniyatdan foydalanaman. Albatta, masalan, Makhachev mag'lub qilib chempion bo'lishimga ishonaman va bu narsaga menda umuman shubha yo'q. Agar men bunday o'ylaganimda UFC'da bo'lmagan bo'lardim. Jangni oldi Michael Chandler ikimizdan qaysi birimiz ko'proq chempion bo'lishimizni xohlayotganimizni ko'ramiz dedim. Shunday ham bo'ldi. Oxiri u taslim bo'ldi va men bo'lsa oldinga harakat qilmoqdaman. Islam bu oson jang emas, ammo uni kurashi Habibchalik kuchli emas degan menda fikr bor. Bilmadim, balki adashmoqdadirman, ammo men uni yo'q qilaman. Men buni tushunaman, uning darajasi ham yuqori, ammo Habib bilan jang qilgan Dustin emas manku. Chandler ham meni bo'g'ib qo'ymoqchi bo'ldi, ammo bu kurash jangi emas. Islam shunday jangchiki, o'rnimdan turib u bilan jang qilishim kerak. Yiqilsam yana xuddi shunday ishni takrorlashim kerak. Albatta, faqatgina olov dan o'tib Islam Makhachevni mag'lub qilsam bo'ladi deb aytib o'tdi Dustin Poirier. Albatta, do'stlar, Dustin Poirierni ham omadi kelmayapti. Islam Makhachev ham Habibga o'xshagan stilda va juda ham kam imkoniyat bo'ladi, ya'ni u Islamni mag'lub qilishi uchun. Va shu sababdan do'stlar, Dustin Poirierda qandaydir motivatsiya bo'lishi menimcha qiyin. Albatta, bu janglar va lucky punch shunga o'xshagan narsalar bo'lishi mumkin, ammo Islam Makhachev o'zining stilini ishlatsa, Dustinga qiyin bo'ladi. Do'stlar, bunga o'zingizning fikringizni bildiring. Dustin Poirier uchun qanday kelajak ko'rmoqdasiz? Islam Makhachevni mag'lub qilish imkoniyati unda bor deb o'ylaysizmi? Do'stlar, bu videoda qismoqchi bo'lgan xabarlar shunday, yoqqan bo'lsa like bosinglar, yangi bo'lsanglar kanalimizga obuna bo'linglar. Prosmotr uchun hammaga rahmat.